Assalomu alaykum hammaga. Mana yana yangi navbatdagi egizakni o'ta kattasidan yiligidan olaman deganlar uchun maxsus bu video. Mana shu egizakchi qo'yimiz. Bolalari qo'chqor sovliq. Mana shu kattarog'i qo'chqor, kichikrog'i sovliq. Enasini tishi to'rt tishdan olti tish bo'lgan. Xudo xohlasa, mana shu ikkinchi bolalari. Qo'zilarni ham beri ko'rgan, ko'ring. Zo'r bola berib qo'ygan. Erta kunda tuqqan janavar, mana bolalarni mana shu o'ziga yetib olgan. Enasi ham juda chiroyli. Bo'yi 85. Namangan viloyat, To'raqo'rg'on tuman, Saroy qishlog'ida. Telefon raqam, narxlarni qoldirib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Samarqandgacha inshaalloh доставка qilib yetkazib beramiz. Yaxshi jonivorlar. Ular zo'r bola bergan, mana o'ziga yetib olgan, xudo xohlasa. Telefon qiling, inshaalloh ish bitadi. Kelib ko'rib olib ketsangiz ham bo'ladi.